Assalomu alaykum azizlarim. Mana biz bugun Toshkentda qanaqa joyda? Media center, ya'ni media markaz Navo telekanalida biz. Davlat kanali, Navo telekanali muzikali proyektimiz bor. Hozir oldinda sen zo'rsan va sen zo'rsan boshlashdan avval studiyamizni qurish arafasidamiz. Ishtirokchilar yetib kelishdi. Va ishtirokchilarimizni qo'llab-quvvatlovchi muxlislar ham yetib kelishdi. Mana yonimizda turgan inson ham albatta bugun o'zlari muxlislik qiladilar va ularni kuzatuvchilar diqqatiga unutmang, siz ham sen zo'rsanda ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritishingiz mumkin. Buning uchun bizga jonli ijroda o'z iste'dodingizni namoyish etsangiz. O'zim kelayapman. O'zlaring kelsalar bo'ladi. O'zlaring qo'lingizda mana qolmayaptilar, mana repetitsiyaga qatnashing siz ham mana ijrolaringizni eshitaylik desam. Ko'raman. Grim qilish bo'yicha chempionman dedilar. Haqiqatan. Ana shunaqa. Endi bu kishini hamma taniydi. Ismingizni ayting. Bekzod Jo'rayev. Hamma taniydi. Da. Meni 26 ming obunachim bo'lsa, bu kishiniki 400 nechta? 34 mingta. 434 mingta. Представляете? Вот так вот. Baholas. Da. Hozi ko'rsataman bog'larni. Вот, смотрите, мои дорогие подписчики, клиенты. Смотрите, какой красота в Ташкенте. Shunaqa izlarim. Hamma tayyorgarlik qaranglar. Tepani. Yaxshi o'tib berib beras, конечно. Shunaqa izlarim. Qaranglar izlarim. Professional sozandalar. Abay. 501, 502, 503 bora. Professional sozandalar. Nomerlar shunaqa qilyapsan. Nega qilmaysan? Mana shunaqa.